Hammaga salom. Bizda hammasi kino haqida. Bugun biz Jennifer Budi deb nomlangan dahshatli qonli va triller janridagi filmni aytib beramiz. Filmda bir qizga iblis kiradi va u bolalarni o'zi bilan yotishga majburlab yoki ko'ndirib, keyin ularni yerdi. Aytgancha, videoni boshlashdan oldin shu videoga bitta like va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolardik. Bu siz uchun 5 sekundlik ish, lekin bizga bundan ham zo'r filmlarni chiqarishimizga motivatsiya bo'ladi. Oldindan katta rahmat. Yaxshilab o'rnashib oling. Tayyor bo'lsangiz, qani boshladik. Film ruhiy kasalxonada boshlanadi. U yerda kasal Anita tushlik paytida uning ruhiy salomatligi haqida qayg'urayotgan odamlardan o'nlab maktublarni oladi. Psixiatr shifokori unga yaqinlashadi va unga ovqatlanish tartibini yaxshilashni aytadi. Ammo Anita unga hujum qiladi va tartibsizlik boshlanadi. Uni qorong'u kameraga qamab qo'yishadi. U yerda Anita o'zi o'tmishini eslay boshlaydi. Bu voqea Devil's Cattle'da bo'lib o'tadi. Tadqiqotchilar shaharga noma'lum modda tashlamoqda. Anita'ning eng yaxshi Jennifer ismli do'sti bor edi. Ular bolalikdan birga katta bo'lishgan, lekin ular xarakterlari umuman bir-birlariga qarama-qarshi. Jennifer zamonaviy qiz. U maktabda go'yo qirolicha edi. Har bir o'g'il bolalar uni sevishardi. Bir kuni Jennifer Anita'dan barga Low Shoulder Needy konsertiga u bilan birga borishni iltimos qiladi. Lekin u yigiti Chip bilan allaqachon reja tuzganini aytadi. Lekin Jennifer uni ko'ndirishini aytadi. Anita bunga rozi bo'ladi. O'sha kuni kechqurun Anita kinayotganda Chip uning oldida edi. U qizi Anita konsertga borishini bilgach, kayfiyati vashshi buziladi. Chunki ular seriozni ishlar qilishmoqchi edi. Chip unga nega sen har doim Jennifer aytgan ishni qilasan deb aytadi. Va u Jennifer uning bolalikdagi do'sti ekanligini aytadi. Jennifer keladi va uni olib ketadi. Guruh sahnaga chiqqanida Jennifer o'zini guruh a'zolari bilan tanishtirmoqchi bo'ladi. Bu noqulay edi, lekin Jennifer sahnaga chiqadi va o'zini guruh sardori bo'lgan Nickga tanishtiradi. U Nickga ichimlik ichishni taklif qiladi. Jennifer buyurtma berish uchun boradi. Nick o'zining bas gitarachisi bilan Jennifer ularga kerak bo'lgan narsa ekanligini gapirar ekan, Anita ular uni g'arazli niyatda foydalanishlarini bilgach, u eng yaqin do'stini himoya qilish uchun Jenniferga bo'lgan suhbatini aytadi, lekin Jennifer unga e'tibor bermaydi. Guruh qo'shiq kuylashni boshlaganlarida Anita yong'inni ko'radi va tezda u barga tarqaladi. Odamlar baqirib har tomonga yuguradi. Jennifer hech narsa bo'lmagandek sahna oldida turardi va Anita uni tortib tashqariga olib chiqadi. Anita va Nick uni tinchlantirayotganda u sodir bo'lgan voqeadan shokda edi. Nick ularga yaqinlashib, u va uning do'stlari Jenniferni xavfsiz joyga olib borishi mumkinligini aytadi. Jennifer rozi bo'ladi, lekin Anita bu xavfli deb aytadi. Lekin Jennifer bora, men ular bilan boraman deb aytadi va mikroavtobusga o'tirib ketishadi. Anita uyga keladi va yigiti Chipga qo'ng'iroq qilib, Jenniferni o'g'irlab ketishganini aytadi. To'satdan eshik qo'ng'irog'i chalinadi va u kimligini ko'rish uchun tashqariga chiqadi. Lekin hech kim yo'q edi. U telefonni qo'yib uyga qaytib keladi. Lekin ichkariga kirayotganda oshxonadan qandaydir tovushlarni eshitadi. U qo'rqib oshxonaga kirganida Jenniferni qonga belangan holda ko'radi. Anita undan nima bo'lganini so'raydi, lekin u javob bermaydi. Jennifer muzlatgichdan ovqat yeyishni boshlaydi. Shu payt u qon qusadi va qo'rqinchli tarzda baqiradi va shoshilib chiqib ketadi. Ertasi kuni maktabda hamma yong'in haqida gapirar edi, chunki u ko'p odamlarning hayotiga zomin bo'libdi. Anita Jennifer haqida o'ylar edi. Shu payt Jennifer keladi, lekin Anita uni ko'rib hayron bo'ladi, chunki uni ahvoli juda yaxshi edi. Bu orada Jennifer maktabning futbol kapitanini, maktabdagi eng old yigitni yo'ldan ozdiradi va pakapak qilish uchun o'rmonga kirishadi. Ko'plab hayvonlar ularning yonlariga kelib, ularga tikilishadi. Yigit esa bu holatdan hayratda. Jennifer esa unga jilmayib qo'yadi va ular sening qoldig'ingni kutyapti deb shafqatsizlarcha uning qonini ichadi.
O'sha kun maktab direktori uni o'ligini topadi. Anita Jenniferga shaharda ko'plab o'limlar bo'lganligidan xavotirda ekanligini aytadi. Lekin Jennifer unga tinchlanishini va bir oydan keyin hammasi yaxshi bo'lishini aytadi. Bir kuni charchagan va rangi oqarib ketgan Jennifer maktabdagi Colin ismli yigitni serioz ishlar qilish uchun uyga taklif qiladi. Bola shokka tushadi, chunki u maktabdagi mashhur qiz edi. O'sha kecha Jennifer yana bir yigitni yostig'ini quritadi. Bu paytda Anita va Chip ham bir-birlariga bo'lgan muhabbatlarini oshkor qilishayotganda dahshatli narsa sodir bo'ladi. U bolaligida Jennifer bilan o'ynayotganda uni qo'liga mix kiradi va Jennifer uni surib oladi. U Jenniferga nima bo'lganini bilib, uni uyiga boradi. U Jenniferni yotoqxonasida topadi va ikkita qiz qiladigan ishni qiladi. Jennifer o'sha mashhum kechada nima bo'lganini aytib beradi. Uni mikroavtobusga mindirishgandan so'ng u qo'rqib ketadi, chunki ular uni zo'rlashlarini his qilgan va u shu paytgacha qiz ekanligini aytadi. Jennifer ularga qo'yib yuborishlarini aytadi, lekin ular uni eshitishmaydi va furgon to'satdan to'xtaydi. Ular uni kuch bilan ushlab mikroavtobusdan chiqarib olishadi. Ular uni sharsharaning oldiga olib borib, uni arqon bilan bog'lab qo'yishadi. U yig'layotgan edi. Nick va uning do'stlari uning mushukchasini birinchi marta Sasuke bilan mehmon qilishadi. Qiliqliqni qilib qo'ygandan keyin uni o'ldirib tashlab ketishadi. Iblis uni tanasini egallaydi. Ertasi kuni Anita kutubxonaga borib vaziyatni bilmoqchi bo'ladi. Ma'lum bo'lishicha, Jennifer och qolganida zaiflashishini va go'sht yeyish kerakligini tushunadi. Uning hayotini va tashqi ko'rinishini saqlab qolish uchun faqat uni yuragiga pichoq sanchish kerak. Anita bu haqda Chipga aytib beradi, lekin u bunga tabiiyki ishonmaydi. Shunday bo'lsa ham Anita uni ogohlantirdi va uni tungi bazmga bormasligini aytadi. Anita Jenniferni himoya qilish uchun u bilan birga tungi bazmga keladi. Hamma xursandchilik bilan raqsga tushayotgan edi. Anita Jenniferni kelishini kutayotgan edi, lekin Jennifer bu safar Chipni o'ldirishni rejalashtirgan. Anitaga bu haqda g'alati tuyg'ular paydo bo'ladi va u Chipni uyiga boradi. Uni onasi eshikni ochadi va unga Chip allaqachon raqs kechasiga ketganini aytadi. Endi u Chip xavf ostida ekanligini biladi. Jennifer Chipni ziyofatga ketayotganida ushlab oladi va uni yo'ldan ozdiradi. Ular tashlandiq basseynga borishadi. Anita yetib kelganida Jennifer Chipga hujum qilayotgan edi. Anita uni to'xtatib Chipni basseyndan olib chiqishga yordam beradi. Jennifer ularga hujum qiladi, lekin Chip uzun armaturani unga sanchadi. Jennifer uni tanasidan chiqarib qochib ketadi. Chip Anitani qo'ynida vafot etadi. Anita Jenniferning uyiga borib, derazadan kirib unga hujum qiladi. Ular o'rtasida katta janjal sodir bo'ladi. Jang paytida Jennifer Anita bo'ynini tishlab oladi. So'ng Anita Jenniferning BFF medalyonini yulib tashlaydi. Bu ularning qalin do'st ekanliklarini bildirar edi. Anita uning yuragiga pichoq sanchadi va uni o'ldiradi. Bu voqeadan ko'p o'tmay Anita hibsga olinadi va uni Jennifer tishlagani uchun ruhiy kasalxonaga yotqiziladi. U Jenniferning g'ayritabiiy qobiliyatlaridan bir qismini qo'lga kiritgan. U qasos olish payida Anita, Nick Jenniferni o'ldirgan qurolni topib olib, ular turgan mehmonxonaga yo'l oladi. Anita ularni xonalariga kirib, ular Jenniferni o'ldirgan pichoq bilan ularni chavaqlab tashlab, do'sti Jennifer uchun qasos oladi. Va bu sirli film shu yerda poyoniga yetadi. Buning ssenaristi uyqusirab ssenariy yozganmi deyman. Agar tushunmagan bo'lsangiz, qaytadan ko'ring. Filmdan chiqargan xulosangizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Filmni 0 dan 10 gacha baholang. Kinosiga yoqqan bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Filmni to'liq ko'rmoqchi bo'lsangiz, yana tushunish uchun to'liq ko'rmoqchi bo'lsangiz, Telegram kanalimizdan bemalol ko'rib yuklab olishingiz mumkin. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, bundan-da qiziqarli kinolar sharhini o'tkazib yubormaysiz. Qanday janrdagi filmlarni ko'rmoqchi bo'lsangiz, albatta kommentariyada yozib qoldiring. Xayr, ko'rganda ko'rishguncha, sog'u salomat bo'ling.